Jizzaxda erkaklarga homiladorlik va tug'ish nafaqalari to'langani aniqlandi. O'zbekistonda 2017-2018 yil va 2019 yilning birinchi choragida budjet muassasalari xodimlariga 529,5 milliard so'm homiladorlik va tug'ish nafaqasi to'langan. Huquq gazetasida xabar berilishicha, Bosh prokuratura ayrim budjet muassasalarida ushbu nafaqalarning tayinlanishini o'rganilgan. Organishlar natijasida 345 million so'mlik nafaqa asossiz to'langani aniqlangan. Bundan tashqari nafaqani hisoblashda xodimning o'rtacha ish haqqini asossiz ravishda oshirib ko'rsatish yoki noqonuniy yo'llar bilan to'lov hujjatlariga to'lanishi lozim bo'lgan summaga nisbatan ko'proq pul yozish bilan respublika bo'yicha 696 million so'mdan ortiq mablag' talon-taroj qilingani ma'lum bo'lgan. Kerakakin ishni ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizni ishlatgansiz 3ta, real narsa 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi, aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2,5 oyda. 2,5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2,5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Shuningdek, budjet muassasalarida umuman ishlamaydigan, pensiyaga chiqib ketgan, homilador bo'lmagan va homiladorlik ta'tiliga chiqmagan shaxslar nomiga soxta ma'lumotlar asosida homiladorlik va tug'ish nafaqasi yozish, aynan bir xodimga bir necha marta pul hisoblash bilan 820 million so'mdan ortiq mablag' o'zlashtirilgan. Hatto erkak kishilarga ham soxta ma'lumotlar asosida homiladorlik va tug'ish nafaqasi yozilgan. Xususan Jizzax viloyati teri tanosil kasalliklari dispanseri iqtisodchisiga 2,1 million so'm va Jizzax shahridagi 20-chi maktab qorovuliga 900 ming so'm homiladorlik va tug'ish nafaqasi to'langan. Bundan tashqari budjet mablag'larining to'g'ri sarflanishini ta'minlashga mas'ul shaxslar talon-tarojga sherik bo'lgan. Xususan Sirdaryo viloyati moliya boshqarmasi yetakchi iqtisodchisi OA kollejlarining bosh hisobchilari bilan til biriktirib, soxta hujjatlar asosida 358 million so'm homiladorlik va tug'ish nafaqasini o'zlashtirgan. O'rganishlarda jami 1275 ta budjet muassasasida ushbu maqsad uchun ajratilgan 3,1 milliard so'mdan ortiq mablag' noqonuniy sarflangan.